Bizda foydali unpacking. Menga gapirishadi, faqatgina tibbiyot haqida gapiraverasiz deb. Unpackingni tomosha qilasizlar. Yo'q, bizga tibbiyot qiziqadiganlar qaramasanglar ham mayli. Nima ochaman? Bitta yaqinim shunaqa zo'r sovg'a olib kelibdilar menga. Keling birgalikda ochamiz-da. Men sizga foydali bugungi informatsiya bering. Ko'p holatlarda meni qabulimga kelgan patsientlardan men oldin eko qildirganmisiz desam, ha deyshadi. Va ulardan nima dorilar qilgansiz u ekoda, qanaqa protokolda olib borilgan desam, juda ham ko'p patsientlar afsuski esimda yo'q, esimda qolmagan, qog'ozlarimni berishmagan degan javobni berishadi. Ko'p holatlarda nimaga bemorlarning qo'liga protokol berilmaydi? Masalan, osh yeyotganingizda tayyorsiz oldingizga bir kosa osh olib kelishsa, yeysizda aytasizki yumshoq bo'lib qopti. Keyingi safar suvini kamroq soling, suvini ko'p sovorgansiz deysiz. Qachon oldingizga tayyor osh olib kelganda uni xulosasini aytish oson. Lekin siz bir harakat qilib ko'ringchi, yangi oshxonaga kirib, yangi qozonni olib, hech qachon ishlatmagan yangi guruch navizdan bir osh damlab ko'ringchi va oldindan aniq ayta olasizmi, shu osh albatta zo'r chiqadi deb. Yo'q, har doim ham unaqa bo'lmaydi. Ekoda bu qanaqa ishlaydi? Har doim birinchi marta eko qilayotgan reproduktolog uchun qayta eko qilayotgan reproduktologdan ko'ra qiyinroq bo'ladi. Lekin siz agar shu qozon haqidagi, shu oshxona haqidagi, shu guruch haqidagi informatsiya bilan yangi reproduktologga borsangiz, u reproduktolog sizni holatingizga qarab turib, shu o'tkazilgan protokoldagi qilingan dorilar va ularning natijasi nima bilan yakunlanganini bilsa, sizga keyingi protokol maksimal sifatliroq bo'ladi va natijaga yetish osonroq bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar eko bo'layotgan patsientlar protokollaringlarni, voy chiroyliligini qaranglar. Bu nima degani? Bu yana xudo xolisa ko'p joylarga boraman degan. Rahmat katta. Albatta ko'rikka kelganinglarda oldingi protokollaringlarni olib kelishga harakat qilinglar. Yangi protokol qiladigan bo'lsak, u bizga yordamchi bo'ladi. Lekin u protokollaringlarda o'xshamagani bu faqat reproduktologga, embriologga yoki klinikani aybi degan xulosadan uzoqlashishinglardan sizlardan so'rayman.